agarda kimki mana shu ishni qilsa mana bu natija bo'ladi agar mana bu ishni qilsanglar mana bu natija bo'ladi deb qonun bizga qoidalarni alloh taolo qur'on sunnada bizga bayon qilib qilib bitta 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 aytib berdi hammasini qanchalik darajada agar biz ollohni sunnatini yaxshi biladigan bo'lsak ollohni yaxshi taniymiz keyin ollohni sunnatini bilishlik bu ollohni dinini bilishlikka olib keladi ollohni dinini bilgan kishi fitnaga tushmaydi shuning uchun ham hozir voqelikda bundan oldin ham qachon insoniyat tarixida kimki fitnaga tushgan bo'lsa bilingki bu fitnaga tushgan odam ollohni dinini bilmagan odamlar fitnaga tushadi ollohni dini deganda biz mana shu ollohni sunanlari ya'ni kavniy va shar'iy sunanlari haqida gapiramiz mana shularni kim yaxshi bilsa ollohni yaxshi taniydi ollohni yaxshi tanigan odam alloh taoloni umid qiladi allohni umid qilgan kishida albatta amal ko'rinmay iloji bo'lmaydi